siz aytayotgan ko'p muammolarni aytyapsiz, mana sertifikatsiyada qiynalyapti, shartnomani o'qimayapti, boshqa holatlar. Imенно shu masalaga yechim sifatida hozir bizda mana Turkiyada alohida bir o'rtak global qilib bitta konsalting kompaniya ochildi, xalqaro qilib va uni hozir Turkiyada, O'zbekistonda, Saudiyada sekin уже bo'linmalari tashkillashtirilyapti. Shu O'zbekistondagi bo'linmasini hozir Utax Group qilib boshlangan, Utax Group System qilib va bu o'rtak global doirasida nima qilinadi? Shu hozirgi aytayotgan sizdagi muammolarga yechim berish biz ham o'shani ko'ryapmiz, yechim sifatida taklif qilingan. Bu Utax Group Systemda aynan kuchli налог konsultant, ishonchli buxgalteriya bo'lsa, outstaffing ali birov aytadi, "Men buxgalteringga sani kompaniyangga pul to'layman, lekin men o'zimda buxgalter kelib o'tirsan" deydiganlar bor-da. Unaqasi juda ko'pchilikda hozir misol uchun mana soliq maslahatiga qanchalik ishonish qiyinlik darajasini o'zimiz ko'ryapmiz. O'shaning uchun eng ishonchli vakillarni yig'ilgan. Kuchli yurist, advokat, hozir odamlarda shunaqa tushuncha bor, advokatga boradigan bo'lsa faqat o'rtakashlik bo'lib qoladi. O'shanaqa bo'lmaydigan eng kuchli kadrlar yig'ilgan. To'g'risi eksport import bo'yicha mana xudo xohlasa siz bilan ham bir hamkorlikni bu yerda imенно yo'lga qo'yishni rejalashtirganmiz. Umuman shu doirada UGS, ya'ni Utax Group System doirasida shunaqa bir maydon, kuchli va tadbirkorga xizmat ko'rsatuvchi eng ishonchli maydon yaratilgan. Bu kuchliligi nimadaki, alohida bir standart bor. Eng kuchli ishlash uchun mamlakat standartida ishlaysan va shu standartdan sal o'ngga chapga og'adigan bo'lsang, javobgarlikka tortaman. Tadbirkorga ziyon yetkazib qo'ysang, to'lab beradigan garantiyasigacha, u to'la olmasa, ana Utax Group Systemi o'zi to'lab beradi. Shu darajada hammasi strixovka qilingan.